بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم عزيز محترم اشبو اولو خاندانگا وان شرب كامز خاندالرگا زايقنا كيگن مهمان مزبولدار. بگن الله نين نورلاري بو اولو خاندانگا يغلب mana shu xonadonda mana hanishar ukamiz farzandlarni uylayaptilar. Alloh rozi bo'lsin, otalik vazifalarini bajarib. Albatta uzoq yaqindan labbay deb javob berib kelgan aziz mehmonlarni qadamlarga hasanot. Avvalo o'tganlarimizni ruhlarini shod aylab, ularga bir kalima tilovat Qur'on aylab, ruhlarini shod qilib shu kechamizni boshlaymiz degan niyatda bo'ldik. Alloh rozi bo'lsin hammamizdan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan kesiran, tayyiban, baraka fi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi Allahumma arhamna bil Qur'an al-azim Ota-onamizdan mehribon, bütün olamni hammamizni yo'qdan bor qilib iymon bilan yaratgan Yeri osmonni beustun qo'rg'onlab qo'ygan parvardigor olamga hamd sano bi adad behisob shukrlar o'ziga bo'lsin Ey pok parvardigor Mislsiz maqtovlar o'zingga bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga mislsiz durud salovatlar bo'lsin. Hammamiz nomimizdan Alloh taolo o'zing qabul aylab, muborak kalomidan hosil bo'lgan savob sabrini janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga, ahli baytlarga, sahobai kiramga, vojib mutahhirat olamizga, bu duoga hozir bo'lib turgan birodarlarimizga, o'tmishlarimizga, tolmizorda yotgan jamiki aziz avliyon, beva bechora g'arib urobolar sizi bizden ötken aziz ustozların ruhbağlarına fiyse billahi da yakındık. Hammelerin gariqi rahmet şahisteyi cennet kılgın. Hususen bu uçbu konudan da aynı şerif kıvamızı otelere ötken gel ekber eleke. Allah cahilerini cennette kılsın. Ruhlarını şahit eylesin. Haberlerini münevver, muazzam, muattar kılsın. Nam-i emmallarını on kollarda ata etsin. Allah yurtimizi tinch qilgin, osmonni musaffo qilgin. Bugungi bu xonadonda bo'layotgan valimani beriyo beynasidan qabul aylab. Ikkala yoshi baxtli, iqbolli, saodatli bo'lib abadiy bir nikohda qo'sha qarasin Xudoim o'zining nasibi bo'lsa aydigin. Bu xonadonga kelayotgan qizimizni qadamlari qutlug' bo'lsin, yuzlari yorug' bo'lsin. Ota-onalarining yuzlarini yorug' qilsinlar. Ilohiy Parvardigori solih farzandlarni Xudoim ato etganda aqiqa to'ylarda hammamiz kelib xizmat qilaylik. Bu yerda xizmat qilib turgan Power Novoy mana shu akalarimiz hamma mana video tasvirga olayotgan do'stlarimizim to'y olayotgan do'stlarimizni ham ikki dunyolarni obod qilgin bu yerga xonadonga labbay deb javob berib kelgan birodarlarimizni Alloh sanga aytib yurgan g'oyibona maqsadlari bor hammalarini hammamizni maqsadlarimizni afzalini ato etgin bu dunyoga hammamizni parvardigor iymon bilan keltirding huzuringa ham iymon bilan borishlikni nasib qilgin ilohiy parvardigor dunyo tinch bo'lsin har xil balo qazo ofatlardan Alloh taolo o'z panohingda asrab har bandani xonadoni mana shunday to'y bo'lsin yaxshi kunlarda bir biri bilan iymonlashib ko'rishib yuraylik ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين